Assalomu alaykum azizlar. Mana bu Avukariyarchani kichkinalari 15 ming so'mdan qo'yilgan narxi. Bunaqa holatda boradi ko'katlar talafani. Mana bitta kiraton gullar bor. Har xil 5-6 xil svet bo'ladi. Bitta kameliyalar bor mana. Hammasini g'unchasi bor. 45 ming so'mdan narxi. Hammasi ochilishi degan. Bitta mana Zamiyani zenzi sortlari bor. Zenzilar. Orxideyalar ham bor. Ko'katga holatda boradi ular ham. Kiratondan har xil katta kichik razmerda bor. Kameliyalar bular ikki xil ochiladi. Qushda aralash ochiladi. Bitta idishda ikki xil ochiladigan bo'ladi. Bular kattalari bo'ladi. Ochilishga ketib qolgan tayyor bo'ladi. Shunaqa ochiladi. Qizil qushda oq svetlari bo'ladi. Bitta azaliyalar kattasi bor. Ular ham etap-etap ochilyapti, sekin-sekin ochilyapti. Bitta bambuklar bor. Bambuklar mana 45 ming so'mdan bo'ladi. Har xillari bor, har xil idishga ekilganlari bor. Bitta anturumlar bor. Anturumdan bo'lib eksa ham bo'ladi, 65 ming so'mdan bo'ladi. Ular ham ko'katga holatda boradi. Tepadagilar archalar. Kofe gullar. Xonaga qo'ygani kofelar. Katta oqtubaylar yeksa bo'laveradi. Pastki raqamga aloqaga chiqaverasizlar, videoga like bosib qo'yasizlar. Bitta apartliklar bor. Barglari ikki xil bo'ladi. Yashil oq aralash bo'ladi. Ulardan ham bor sotuvda. Bitta sagviy palmalar bor. Sagviy palmani har xil razmerda bor. Mana bular eski barglari qattiq bo'lgan. Bitta bollari ham chiqyapti taydan. Olaverasizlar uni ham. Mana bular yangi barglar, mana yumshoq bo'ladi. Keyin sekin-sekin qatiydi bular. Bitta 150 ming so'mdan kameliyani kattalari bor. Yerga tashqariga ekilaveradi. Ulardan ham bor, soni ko'p. Osma gullar ham bor mana bu yerda. Buni ham ko'paytirib olsalar ham bo'ladi, piostri bo'ladi bu ham. Bo'lib eksalar ham bo'laveradi. Hatto endi gullar ko'p o'tadi. Haddan tashqari. Aglanimalar mana qizil bargli, 3 ta kusli bo'ladi, 3 ta idishga eksalar ham bo'laveradi. Aglanimani ham har xillari bor. Mana bunaqalari ham bay katta bo'ladi. 30-40 sm atrofida bo'ladi ular. Mana bitta sagviyda kichkinalari ham bor. Ko'rsatganimiz bollari bo'ladi. Suvni kam ichadigan gullardan bo'ladi. Bambuklar har xil, 2 xil, 3 xil, 4 xil svetlari bor. Kofelar katta. Hatta azaliyalar bor. Azaliyaning kichkinalaridan bor. Bitta Zamiyani boshqacha variantlari bor. Ayni altida ekilgan 50 ming so'mdan bo'ladi narxi. Keyingi videolarimizda yana boshqalarini ham ko'rsatib o'tamiz. Videoga like bosib, biz kuzatishda davom etinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling. Bo'pti.